Олов пазанда 66-нчы мавсум 1-нчы кунга старт берамиз. Bugun biz Toshkent viloyati Angren shahri tomon yo'l olamiz. Qizlar bilan esa mehmondorchilik jarayonida ko'rishib, tanishib olamiz. Shirinlik tayyorlashga usta Shohidaxon bugun bizni mehmon qiladi. Odatdagidek shirinliklari o'xshab chiqadimi yoki hayajon ustunlik qilib o'xshamay qoladimi? Bu yog'ini birgalikda kuzatamiz. Mening ismim Shohida, 30 yoshdaman. Toshkent viloyatining Angren shahrida tavallud topganman. Bugungi kunda shu yerda istiqomat qilaman. Turmushga chiqqanman. 3 nafar farzandim bor. Maktab bitirib, Angren shahridagi akademik litseyda iqtisod bo'limida o'qiganman. Oliygohga hujjat topshirib, afsuski kira olmadim. Keyin o'zimni sohamni qidirishim uchun qandolatchilikka qiziqdim. Qandolatchilikka o'qidim. Kurslarda onajonim har xil kurslarda o'qitdi. Tikuvchilikka bordim. Qandolatchilik, Eurodesert, Euroovqat, Eurotaom, milliy taomlarga kurslarda o'qidim. Shundan so'ng uyda buyurtma asosida taom shirinliklar pishirishni boshladim. Oldimdagi maqsadlarimdan biri kichkinagina bo'lsa ham, o'zimni kichkinagina bo'lsa ham oilaviy shirinlik sexim bo'lishni xohlayman. Olov pazanda ko'rsatuviga qatnashishimdan maqsad tajribamni sinab ko'rish va yangi dugonalar orttirish. Ishtirok etayotgan barchaga omad tilayman. Assalomu alaykum. Olov pazanda ko'rsatuvining 66-nchi mavsumining birinchi ishtirokchisiman. Menga 15 minut vaqt berildi. 400 ming so'm pul. Qani ketdik, boshladik. Mehmonlar kutib qolishmasin. Nima ekan nomi? Petrushka. Petrushka. Vizagimiz uchun ozgina olma. Muzdek ayron qilib beraman. Shunda bulg'or qalampir oling. Tezroq bo'lasiz. Mamın torti yarım kilo bo'lishi kerak. Yarım kilo bo'lishi kerak. Tezroq tezroq bo'ying. Bo'ladi. 20 millik. Lazer. Mana 23 millik. Tezroq bo'ying, tezroq. Shakarizdan so'b bering. 300 gram. Mayn, mamın tort varin. Mayn, birinci tort varin bizi kendine şaşırıp biz vaktimiz az gine de. Kaç gram eken? Bolat getat. Şu an hesabla varin salat var gine. Bana mamın salat var getat, bana bir oda. Ne o şey, bitti biri. Sabzavata buldum, bir odan bir çöp olsun gerek. Bir çöpünü ver varayım. Ver varayım. Tezroq bo'ying, shoshilib qolma. 15 minut vaqtim bor. Endi go'sht olishimiz kerak. Yo'q olaman. Bizga 600 gram laxim. 600 gram alohida qilasiz. 300 gram alohida qilasiz. Qani yaxshi go'sht solyapsiz? Ana oq joylari bo'lmasin. Mana buni bering. Yo, yonidagi. Ha, ana shuni bering. Nargini sichi. Tezroq bering. O'shansiz. Mana o'shani bering. 300 gram qiyma berasiz. Mana 200 gram bera qo'ying qiyma. Hozir razrixlitsi. Zikirli priprava topolmayapman birodar. A mana shashlik. Kukuruzni kraxmal kerak. A limon oshim kerak ekan. Esimda tursin.
qaymoq olamiz. Sizlarga muzda ayron qo'yaraman. Mana bozorlini tamomlab oldim. 12 daqiqa vaqt ichida hammasiga ulgurdim. Ana endi ketdik. Ana endi uyga borib qizlarni kutib olishga tayyorgarlik ko'ramiz. Men sevgan piyola gold choyini mehmonlarimiz uchun xarid qilamiz. Bozorlini odatda xo'jayinim qiladilar. Bozorlik qilishga tushtiraman. Bugungi bozorlik umuman qiynamas. Mana bozordan keldik. Endi qizlar kelguncha taomlarimizni tayyorlab olamiz. Birinchi bo'lib qozon kabobimiz uchun marinovkani boshlab olamiz. 600 gram go'sht. Buni ingichkaroq qilish kerak. Go'shtimizni para qilib kesib oldik. Endi ziravorlar bilan tuzlarini solib marinovka qilamiz. Ana endi tezroq marinovka bo'lishi uchun bolg'acha yordamida urib olamiz. Ana endi gazlangan suvimizni quyamiz. Yarimta piyozimizni kesib sovaramiz. Parrak-parrak holda to'g'raymiz. Mana go'shtimiz tayyor bo'ldi. 30 daqiqaga olib qo'yamiz. Endi issiq yeguligimiz uchun paramach xamirini qo'rib olamiz. Buning uchun bizga un kerak bo'ladi. Mana endi 250 gram suv. 250 gram sut. Hamda tabga ko'ra qabartma. Tabga qarab tuz. Bir choy qoshiq hamda tuz qo'shib olamiz. Bir dona tuxum chaqib olamiz. Aziz muxlislar, qo'lim toza yuvilgan, xavotir olmanglar, qo'limda hamma qilishni boshlayman. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi tindirish uchun bir chikka ko'p qo'yamiz. Merengi viruletimiz tayyorlanishni boshlaymiz. 6 ta tuxum oqib, sarig'idan qana ajratib olamiz. 6 ta tuxum oqib 200 gram bo'ladi. O'lchab qilishni maslahat beraman. Tuxumni ko'pirtirishni boshlaymiz. Qattiq holatga kelmaguncha 300 gram shakar solamiz.
Talvar masamız gibi yarım da limon suyumuz kullanmış. Kopartırışı devam ettiremiz. Talvar masamız gibi 20 gram yukarı ununu koşulamız. Lapada da arlaştıramız. Massamızı avvaldan tayyorlab olgan listimizga solamiz. Massamız üstiga bodom mag'zini sepamiz. Massamızı pechga 140 derece 40 minutga qo'yamiz. Salatımızı tayyorlashib boshlaymiz. Birinchi bo'lib bulg'or qalampirni kesib olamiz. Uchburchak uchburchak shaklda to'g'raymiz. Qizilimizni yarmini qo'yamiz. Paramach uchun. Endi navbat pomidorga. Pomidorni 2 ga bo'lib solamiz. Konservalangan qo'zqoralarimizni to'g'rab olamiz. Qorada katta-kattalari ham sosay bo'ladi. Bezak uchun. Qizilgan bodringimizni butunligicha solamiz. Yarim bo'lak qizil piyozimizni parak-parak qilib to'g'rab olamiz. Piyozimizni to'g'rab sovib olamiz. Qaynatilgan go'shtimizni parak holda kesib olamiz. To'g'ralgan go'shtimizni sovilamiz. Salatimiz mahsulotlarini to'g'rab oldik. Endi sousini tayyorlab olamiz. Maydalab to'g'rash shart emas. Chopperda maydalab olamiz. Ko'katlarimizni maxsus idishga solamiz. 2 dona sarimsoq piyozni to'g'rab solamiz. Tabga ko'ra ziravorlar solamiz. Zaytun yog'idan 2 qoshiq solamiz. Oddiy yog' qo'shsa ham bo'ladi. O'simlik yog'imizdan 4 qoshiq solamiz. Zaytun yog'i yo'qlar 6 qoshiq solamiz. Qiymalagich yordamida maydalab olamiz. Sousimiz tayyor bo'ldi. Salatimizga tayyorlab olgan sousimizni qo'yamiz. Tabga ko'ra tuz solamiz. Ichlab aralashtiramiz. Konservalangan no'xatimizni qo'shib olamiz. Salatimiz tayyor bo'ldi. Qizigandan so'ng oldilarga tortiq qilaman. Bu salatni tanlaganim sababi kun issiqligi uchun. Keyin mayonezli ko'pchilik xohlamaydi. Shu sababdan shu salatni tanladim. Va bu salatni vitaminga boy, parhezbop salat bo'lgani uchun qizlarga tayyorladim. O'ylaymanki, qizlarga manzur keladi. Paramachimizni qiymasini, masalig'ini tayyorlab olamiz. Yarimta bulg'or qalampirimizni maydalab to'g'rab olamiz.
quyib olamiz. Birinchi navbatda piyozni qovurib olamiz. Piyozimiz qovurilgancha asosiy taomimizni guruchini pishirib qo'yamiz. Ozgina o'simli yog' solib olaman. Tovamizga guruchimizni solib olamiz. Qovurilgan piyozimizga bulg'or qalampirini solib olamiz. Qiymani solamiz. Go'shtimizni yaxshilab qovurib olamiz. Tamga ko'ra tuz solamiz. Guruchni ham yaxshilab qovurib olamiz. Issiq yeguligimiz uchun xamir yoyib olamiz. Xamirlarimiz oshib yaxshi bo'libdi. Mayda-mayda zuvalacha shaklda keltiramiz. Dumaloq shaklida xamirimizni yasab olamiz. O'lchamlari bir xil bo'lishi kerak. Guruchimiz cho'kkunicha suv quyamiz. Ozgina qizartirib yubordim. Gradusini pasaytiraman. Chunki olovni baland qilib yubordim. Endi navbatda paramachlarimizni qiymalarini solamiz. Ozgina yoyib tugishi boshlayman. O'rtasi ochiq holda tugib olamiz. Qolganlarini ham shu tarzda tayyorlab olamiz. Tayyor bo'lgan paramachlarimizni qovurib olamiz. Qolganlarini ham shu tarzda qovuramiz va qizlarga issiqini qilib olib turamiz. Bugungi tayyorlagan issiq yeguligim paramach. Hamma ayollarimiz tayyorlashi biladi, lekin bu o'zgacha uslubda tayyorlangan, o'ziga yoqishib bo'lmaydigan usulda tayyorlangan. Xamir tayyorlash jarayoni oshirma xamir bo'lgani uchun ozgina vaqt oldi. Qolganini tez-tez tayyorlab tashladi. Asosiy taomimizni go'shtlarini marinovka qilib qo'ygan edik. Endi choplarga siqlab olamiz. Siqlab olgan go'shtlarimizni qovurishni boshlaymiz. Sekin qovurilishi kerak. Yog'imiz qizishi shart emas.
qolgan go'shtni dimlash uchun qora choy damlab olamiz. Qora choy damlashimiz sababi go'shtimiz yumshoq bo'ladi. Qozonga suzgich yordamida choyimizni suzib olamiz. Asosiy taomimizni 30 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Asosiy taomim qozonda pishgan kabob, uyda ko'p tayyorlab turgan ovqatim. Bu taomni uyda tez-tez tayyorlab turaman. Shuning uchun aynan shu qozonda pishgan kabobni tanladim. Aynan shu taomni qizlarga mehmondorchilik uchun tayyorladim. Chunki bu taom o'zimga ham yoqadi. Jarayon unchalik qiyin emas, tez va oson tayyor bo'ladi. Faqatgina go'shtni to'g'ri marinovka qilish kerak. Shirinligimizni davom ettirib qo'yamiz. Bizga kerak bo'ladi qaymoq. Shirinligimiz ichidagi nachekalarni tayyorlab olamiz. Krem chiz 250 g. Muzday bo'lishi kerak. Quyultirilgan sut 100 g. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Kremimiz tayyor bo'ldi. Bizemizni boshqa maxsus qog'ozga qo'yib olamiz. Endi tayyorlab olgan kremimizni surishni boshlaymiz. Mevamiz bilan bezatib olamiz. Bezatish uchun malinadan foydalandim. Sekinlik bilan o'rab olamiz. Shirinligimizni tortish uchun bezatib olamiz. Shirinligimiz tayyor. Qizlar kelishgach, oldilariga bezatib o'qiraman. Bugungi mehmondorchilik uchun oila a'zolarim sevib iste'mol qiladi. Merengi va ruletni tanlang. Jarayon qiyin emas. Faqat texnikani bilish kerak, oson bo'ladi. Shu bilan oshxonadagi ishlarimni yakunladim. Necha soatda bo'ldim? 2 soat va 20 daqiqada ulgurdingiz. Demak, ulguribman. Oshxonada qaysi taomni tayyorlashga qiynaldingiz? Oshxonada desertimni tayyorlash ozgina qiyinroq bo'ldi. Pechim o'zimniki emas edi. Shuning uchun qiynaldim. Qaysi taomingizdan ko'nglingiz to'ldi? Hamma taomdan ko'nglim to'ldi. Endi birin-ketin qizlarga taomlarimni torta qilaman. Assalomu alaykum sevimli telekanalning sevimli qadri bala muxlislari, hammangizni oilangizga yaxshi kayfiyat, xotirjamlik tilagan holda sevimli telekanaldan Olov pazanda reality shousining 66-chi mavsumini biz boshladik va bizda bugun yangi ishtirokchilar. Assalomu alaykum qizlar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Ko'rinishingizga gap yo'q. Kayfiyatingiz? Alo darajada. Juda ham yaxshi. Unda birma-bir tanishib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz? Ezoza. Ezoza. 27 yosh. 27 yoshdasiz. Juda yaxshi. Uybekasiz. Siz? Assalomu alaykum. Ismim Shahzoda. Shahzoda. 17 yoshdaman. Nechchi? 17. 17 yoshdasiz. Nega unaqa past gapirasiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Jonim, jaydari bo'lib gapiring. Siz ismingiz? Rohila. Rohila. Yoshim 26 yoshda. 26 yoshdasiz. Tarjimonman hozirgi kunda. Tarjimonsiz. Juda ham yaxshi. Qaysi tillarni bilasiz? Ingliz tili, urdu tili. Hozirgi kunda Pokiston elchixonasida ishlayman. Voy dod, ya'ni siz hamma tillarda bemalol gaplasha olasiz. Albatta. Sohangiz bo'yicha ham hozir ishlaysiz. Diplomatiya sohasini bitirgan. Oho, bu hafta demak juda ham qiziq bo'ladi. Albatta. Juda ham yaxshi. Azizlar, ta'kidlab o'tamiz, bizni bir ishtirokchimiz bugun ba'zi bir sabablarga ko'ra kela olmadilar. Ularni ogohlantirdik. Azizlar, bugun meni kayfiyatim yana ham aloq darajada, chunki Toshkentda juda ham havo issiq, lekin biz Toshkent viloyati Angren shahridamiz va Angren shahrida shunaqa chiroyli momoqaldiroq bilan yomg'irlar yog'yapti, tasavvur qila olmaysizlar. Demak, bizning bugungi kunimiz ajoyib o'tadi. Go'zalimni chaqiramizmi? Chunki ismlarini bilmayman. Go'zalimga murojaat qilaman. Go'zalim, kela qoling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi kelib qoldinglarmi? Charchamay. Ha, yo'llarimiz uzoqlik qilmadimi? Yo, bo'ladi, bir Angren xosini olib ketaylik dedik. Ha, to'g'ri. Havomiz muzday. Ha. Havosi juda ham ajoyib ekan. Xo'sh, go'zalim, siz bilan tanishib olsak.
İsminiz? İsmim Shohida. Shohida. 30 yaşdaman. 30 yaşdasız. Juda ham yaxshi. Shohidaxon xorma endi? Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. To'g'ri tayyormi? Tayyor. Qiynalmadingiz? Yo'q. Qilib yurgan ishimiz. Juda ham yaxshi. Bozorlikni necha daqiqada qildingiz? Bozorlikni 12 daqiqada qilib bo'ldik. 12 daqiqada qilib bo'ldi. Juda ham yaxshi. Necha pul sarfladingiz? 396 ming. 396 ming. Juda ham yaxshi. Taomlar necha soatda tayyorlab oldingiz? Taomlarimni 2 soat 20 minutda tayyorlab oldim. Ya'ni berilgan vaqtda hammasidan foydalandingiz va qo'shimcha soatdan foydalandim, vaqtidan foydalandim. To'rtta taomimiz ham tayyor. Tayyor. Juda ham yaxshi. Quyin choydan. Har doim bitta qizimiz kelmay qoldi va bu choyni ham men o'zim uchun olib qolaman chunki men har doim ko'rsatuvni Piala Gold choylari bilan boshlayman. Bemalol. Siz bizga choyniklarimizni qoldiring. Ana. Xo'sh, go'zalim, salatingiz tayyormi? Tayyor. Juda ham yaxshi. Siz borib bemalol salatga tayyorgarlik ko'ravering. Biz esa qizlar bilan past suhbatlashamiz. Xo'p, yaxshi. Rahmat. Qizlar, olinglar Piala Gold choylarimiz juda ham mazali. Kim uyda ichadi? Men İçib ko'rganmisizlar? Ha. İçib ko'rganmisiz? Yaqin orada ichdim. Juda mazali. Ichganmisizlar? Sizchi? Juda ham yaxshi. Olinglar. Haqiqatan juda mazali. Juda ham mazali. Salatimiz ham dasturxonimizga yetib keldi. Keling. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Oho, işte xochar salatlar ku. Ko'rinishda ajoyib. Ajoyib, hidi ham ajoyib chiqdi. Angren salat. Nomi? Angren yozgi mavsumiy salat. Angren yozgi mavsumiy salat. Juda ham yaxshi. Har safar bitta ishtirokchi kelmay qolibsiz, adashib kitob ko'rsatdi. Kitta nega kitob ko'rmadingiz adashib? Bor, olib keling. Bering. Aka, hozir uzatadi. Yashang, baraka toping. To'xtab turib ketib qolmang. Akamga uzatib yuboring, operatorcha akamga. Bo'ldi. Xo'sh. Nomi? Angren. Yozgi mavsumiy salat. Yo'q, o'zi rostdan Angrenmi deb hozir bilayotganlardan keyin? Yo'q, men bildim o'zi. Siz qayerdan bildingiz Angrenligini? Ko'rdim. Qayerdan ko'rdingiz? Internetlarda ko'rdim, lekin shunaqa deb o'yladim, to'g'risi. Internetda ham Angren salati deb yozuvdi. Yo'q, o'zi yozuvlar bor-ku, o'zi yozgan. Xo'p, men shunaqamikan deb o'ylovdim, u haqiqatan shunaqa ekan. Azizlar, men har ko'rsatuvga o'zimga bitta yengillik yaratyapman, chunki oldingi ishtirokchimiz men jiyanimga qarab ijod qildim dedilar. Bular Angrenga qarab turib ijod qildilar va ijodingiz juda ham chiroyli chiqibdi. Hozir mazasiga baho bergunimizcha, ikkinchi taomingiz tayyormi? Tayyor. Juda ham yaxshi. Biz taomni yegunimizcha siz borib bemalol tayyorgarligingizni ko'ravering. Nonlarni ushating. Sizlar uchun oyjonimlar issiq non yopdilar kulchalari bilan. Bu nonni oyjoningiz yopganmilar? Oyjonim yopgan, sutli kulchalari bilan. To'g'risini aytsam, men umuman non yemasdim, lekin hozir bu nonni albatta tatib ko'raman. Olinglar qizlar, nonni sindiringlar. Olinglar. Siz borib bemalol tayyorgarligingizni ko'ravering. Rahmat. Voy voy voy, bu san'at asari qilib olov pazanda ishtirokchi qizlari keladi. Mana qilishib qarang, shunaqa chiroylikkina, mayli. Non o'zi yemas edim, lekin bugun yeyman. Diyetangiz bo'lsa aytsiz. Diyetam, mayli, diyeta ertadan qilarman. Qizlar, olinglar yoqimli ishtaha. Angrencha salat ekan, hali bunaqasini tatib ko'rmagan edim. Ko'rinishi lekin ishtaha ochar, ajoyib. Qarang, siz uy bekasimisiz? Ishlamaysizmi chiqibdi? Yo'q, ishlamayman. Uyda o'tirasiz, farzand tarbiyasi bilan shug'ullanmaysiz. Juda ham yaxshi. Qo'shimcha daromadlar ham qilasizmi uyda o'tirib? Yo'q, qilmayman. Er boqadi deysizmi? Ha, shu erim yo'q, qildirmaydi cho'qon. Faqat uyda o'tiraman. Ana. Xo'jayinim ishlatmaydi-da. Qizg'anadilar. Bilmayman. Ayol kishi ishlasa bo'lmaydi deydilar, erkak kishidan sal ko'proq pul topsa, shu erkak kishidan ustun turadi. Shunaqa deydilar fikrlar, shunaqa. O'shaning uchun ishlatmaydi mana. To'g'ri, shu uyda o'tirib, mana ko'r bola chaqaga qarab, mana qilsang bo'ldi tarbiyasini. Uyda o'tirib, mana shirin taomlar qilib, mana kutib olsang bo'ldi deydilar. To'g'ri, endi hammaning o'ziga yarasha fikri bor, juda ham to'g'ri, xo'jayiningiz. Menda shunaqa deydi. Sizda shunaqa?
yapmaz. Ben başından işletmeye geldim. Sırası okuşu bitirip erge teyemem, işletmeye geldim. Ama bu yüzde bugün ekendi ozu. Ben şu vakti bir hoşçakalın. Rasa korkamızsız, tiz değişim geri, irsiz hop ketemandı. Yok, nabırı teyemeyman diye. Abab da torşkede. Ha, zorla bir yaxşı joy ekan, qarindosh tanis siz bir orishga. Siz tunish qurganmisiz? Yo'q, sovchi orqali. Sovchi orqali. Necha yoshda turmushga chiqqansiz? 18 yoshda. 18 yoshda. Men sizga hammasini shunda o'rab turib bitta gap aytaman. Qo'sha qaring eringiz bilan. Rahmat. Xo'sh, qizlar, kim yegan bo'lsa, mazasiga baho beramiz. Yedingizmisiz? Yedim. Gapirib turing, yeb turaman, xo'sh. Sal go'sh mana qaroy. Pişmengen roga o'xshadi. Yo, balki shunaqadir bu. Balkim shunaqa taylanadi. Ha, lekin bodringlari shunga haqiqat hayron bo'ldim. Har xil anaqa qo'shgan ekanlar, tuzlama bodring, cherry pomidorlar. Qiziqdim lekin. Boshqacha ekan lekin haqiqatda. Tuzlari ham. Lekin tuzlari me'yorda ekan. Hammasi joy-joyida. Tuzi me'yorda. Qo'shsadi, u bir nimalar hammasi joyida ekan. Faqat shu bodring anaqalar bunaqa qo'shilganiga men ham hayron bo'ldim. Ya'ni to'g'ralmasdan butun-butun solingan deyapsiz. Shunday. Menimcha bu antikvarting bu pul. Yo'q, menimcha o'zi bu kafelarga, restoranlarga borganingizda men ko'rdim. Menimcha ular ham shu yerdan o'rganib qilgan bo'lsalar kerak, ichida shunaqa butun-butun bodring borli salat bor edi. Endi o'sha salatmidi, boshqa salatmidi bilmayman-ku, lekin o'sha menimcha hozir bu moda bo'ldi. Bodring ichiga chiqibdi. Ta'mi, ko'rinishi menga ham yoqdi. Uzatilishi ham ajoyib. Tamlariga kelsak, yaxshi. Tuzlar menga o'zi juda ham man pasiman tuz, lekin shu bodring, keyin pomidorlar bilan jicha normalni tuyuldi menga, lekin nisbatan jicha past tuzlar. Menga ham pastroq keldi sal, lekin tuzi pastligi bu balga ta'sir qilmaydi. Shu bodringni ham bor ekan-da, shuni hisobiga men tuzini sal anaqa qilgandirlar. Lekin shu bodringni bilgan bo'lsanglar, tushur emas. Yaxshi. Bodringga menimcha shunga bir ketadi degan. Siz nega mo'ltirlab o'tiribsiz? Salat tomosha qilib o'tiribsizmi? Gapirdim-ku. Gapirman, eshitmadim siz. Siz boshqatdan gapiring. Shahzoda ta'mi yoqdimi? Tuzi, ko'rinishi, to'ralishi. Tuzi menga baland. Baralik qildi. Hamma narsa har xil, tuzi bir xil pastdi. Yo'lik yasatilishi yaxshi. Ko'rinishi, to'ralishi yaxshi. Go'sht sizga go'sht pishganmi yo sizga qattiqroq keldi? Qattiqroq edi go'shti. Qolganini kan. Qolganlari yaxshi. Juda ham yaxshi. Siz qizlarning fikrlarini eshitdingiz va men vaqtni o'tkazmagan holda navbatni ikkinchi taomga beraman. Bugungi salatimiz chiroyli tortiq qilindi, bezaklari chiroyli, lekin tuziga kelsak, ozgina men uchun pastlik qildi. Tuziman me'yorda iste'mol qilaman. Salatda boshqa kamchilik sezmadim, qolgani joyida. Salat tuzi ozgina balam, lekin men o'zim tuzim me'yorli yeyman. Go'shtlari ham uncha yaxshi pishmagan, xomro. Boshqa kamchilik yo'q. Salat tortilganlarda chiroyli tortildi, har tarafim chiroyli bezatilibdi, qanaqadir nordon tuyuldi. Yaxshi tuyuldi, lekin bir ikkita peres anaqasin, bodring qo'shilgan anim. Pomidorlar yegan qanaq nordon ekan, keyin sal go'shti deb pishmaganroq o'xshadi. Go'sht qattiqroq ekan. Salat yeb ko'rmadim, bahoni qizlar berishadi. Kela qoling. İkinci doğumuz ham dasturxonimizga yetib keldi. Xush kelibsiz. Oh, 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 oh. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Oydot, mam kotti idishli sovut menga bo'lsa kerak. Operatorimizga ular. Ha, operatorimizga. Uzun uzatvoraman buni ham. Rahmat. Maxsus siz uchun. Mana solishtirishingiz mumkin. Idish bizaniki kichkina, operatorlarniki katta. O'zalim bu bizni, o'zimizni. Yumshoqqina paxtadek. Yumshoqqina paxtadek. Paramach. Paramach. Ichidagi qiymasi mol go'shimi, qo'y go'shimi? Aralash. Aralash. Lekin juda mazali. Mazali. Bo'ldi. Yeb ta'miga baho beraman. Uchinchi taomingiz tayyormi? Tayyor. Oshxonaga ketib yo'q bo'lib ketmang. O'zim o'rgilay sizdan. Bo'ladi. Bo'ldi, boraveray. Xush bo'lsin. Rahmat. Bay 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 qaynoqona qilib olib kiribdilar o'zi ham. Buni shunda botirib, shunda surib yeyishimiz kerak, shunaqami? Shahzoda,
Nima bo'ldi? Zetadamisiz? Abuni olasiz demilo. Mamnaqa qop tishlab-tishlab yeysiz, uni qo'yavermang. Bu go'sht alohida, xamir alohida yeyiladigan emas, o'zim o'rgilay, qo'shib-qo'shib yuvring oling o'zbekchasiga. Erga tegganingizdan keyin lupochasi yib tashlaysiz. Sog'ingiz turmushga chiqmagansiz, a? Juda ham yaxshi. Mazami hozir. Qachon turmushga beramiz sizni? Hali bor. Nega? Opangizga o'xshab ish qolib ketishni qo'rqmayapsizmi? Darvoqli tegganlar yana. O'tirishlarini qarang, davolni bo'lib, mani yerim ishlatmaydi deb o'zlarini to'ldirib gapirotdilar-ku. Xo'sh, sizning fikringiz? Turmushga chiqqandan keyin xo'jayiningiz yo'q, ishlamaysan, uyda o'tirasan dedilar. Qanaqa yo'l tutadiz? Aldamasdan. Nima deyman bu? Xo'p deb o'tiraman uyda. Ya'ni xo'p deysiz. Yoki ayollarning ham o'zining o'rni bor jamiyatda. Men ham ishlashni xohlayman. Misol, meni ota-onam shuncha o'qitdi, uyda o'tirishim uchun o'qimaganini fikringizni bildirmaysizmi? Yoki xo'jayiningiz nima desalar, yo'q, xo'p. Xizmat desalar shu bo'ladi. Azizlar, nima bo'lsa sizlarga yaxshisi kerak bo'lsa, Olov Padona reality show'sining Instagram'ga bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Saralangan qizlar bizda bor. Как раз menga kerak. Как раз mana уже кеч қалдылар, уже кеч қалдылар, уже мучалар. Juda ham yaxshi. Qizlar yishni davom ettirursin. Men esa navbatni 3-chi taomga beraman. Qolgan fikrlarni esa qizlar kamera bilan yolg'iz qolganda aytishadi. O'chdimi dedim. Yevuring, yevuring. Oling, oling, oling. Issiq yeguligimiz juda ham mazali chiqdi. Tortiq qilishlari ham ajoyib. Menga juda ham yoqdi. Xamirlari joyida, shparmach taomimiz. Bunda hech qanaqa kamchilik sezganim yo'q. So'ng yuliga yaxshi pishgan, xamirlari ham yumshoq, kamchiliklar yo'q. Menga yoqdi. Issiq yegulikni ham juda ham chiroyli tortdilar souslari bilan. O'zlari qilgan ekanlar souslarni ham. Qiymali ekan-chi. Mol go'shti bilan qo'y go'shtini aralashtirdi, lekin qo'y go'shti mazasini sezmadim. Umuman bilinmabdi. U ham zo'r chiqibdi. Menga yoqdi paramachlari. Issiq yegulikim paramachimni yeb ko'rdim. O'zimga yoqdi. Tuzlari hammasi me'yorida. Keling, xush kelibsizlar. Oho! Tasarını tomosha qilamiz, o'g'il qizlar, olinglar. Bugun Yevropaga sayohat qilamizmi deyman, a? Shunaqa. Qozonda pishgan kabob. Qozonda pishgan kabob. Operatorimizga bu. Voy, o'zim o'rganlik. Aka, yana sizni o'ylashdi. Mana operatorga uzatvoring, akamga uzatvoringlar. Xo'sh, Shohida, bugun bir-biridan ajoyib taomlar qilasiz. Ko'rinishi ham tamam, juda ham mazali edi. Bu o'qiysizmi? Yo'q, o'qiganmisiz? Yo'q, buyurtmaga tayyorlaysizmi? Chunki buni ham ko'rinishi, men hech shuncha ishtirokchida bunaqa noodatiy tarzda bezatilgan taom hech ko'rmagan edim. Qandolatchiman, buyurtmalarga. Qandolatsiz. Xo'p, bugun shirinlikni dodasini yeymizmi deyman-a? Ko'rasizlar. Hoy, ko'rasizlar bo'ldi. O'sha yegan yildi bilasizlar sizlar. Ha, yegan yildi bilasizlar dedilar. Juda ham yaxshi. Nomi nima dedingizmi uni? Qozonda pishgan kabob. Qozonda pishgan kabob. Juda ham yaxshi. Buni ochib yesak bo'ladi, ochib yesak bo'ladi. Xo'sh, siz shirinligingizga tayyorgarlik ko'ravering. Xo'p. Desa, xush bo'lsin. Rahmat. Olinglar qizlar. Buni mundoq bo'shatib olar ekanmiz. Shu shunaqam deymi? Voy, bu tusharmikan chiqa? Ha, qoqing, qoqing tushadi bu. Qoqing. Ham seni iligini qoq. Ha, shu shunaqa, shunaqa ekan. Yana bir bor xush kelibsizlar. Oho! Muzdekkina. Ayron. Oy, yashang, yashang, yashang. Shu joyini yordingiz, lekin yashang. Ayni muddao. Ayni muddao. Tortiq chop keldingizmi? Bo'ldi, men o'zim uzatvoraman, hal qilaman bu yog'ini. Sizlarga yoqimli ishtaha, men esa shirinliklarga tayyorgarlik ko'raman. Rahmat. Boraveringiz. Charchan. Boya 2-3 ta tilni bilishingiz aytdingiz.
Qaysi tilda qiynalmasdan mukammal gaplasha olasiz bilgan tillaringiz ichida? Hozirgi kunda shu urdu ingliz tilida bemalol İngiliz tilida bemalol gaplasha olasiz. İngiliz tili, Pokiston tilida shu urdu tili. Pokiston tilida olov pazanda ko'rsatuviga omad tilayman deyinchi. Aj men dusre show me aagyo. Aur is show me hamara participate ke liye best of luck ketdim. Nima dedilar? Shu ko'rsatuvi nomini aytdi. I bu ko'rsatuvdagi pishirilgan taomga pishirgan insonga rahmat aytdim. Ah, juda ham yaxshi. Uzoq gapirganingizga men hayron bo'lib shunaqa uzoq yetalar ekanmi deb shunga hayron bo'ldim. Mazali chiqqani uchun bularga juda ham yaxshi. Men to'g'risini aytsam, juda ham havasim keldi. Hamma bir kamida shu 4 ta tilni bilishni juda ham xohlardim. Lekin mayli. Xo'sh, taomiga baho beramiz azizlar. Yotgan ekansiz, yuringlar bemalol. Shu yotganimizdan ham. Yura, demak ta'rifga tilojiz, juda ham yaxshi yuringlar. Qizlarni bezovta qilmagan holda men navbatni shirinlikka beraman. Qozonda pishirilgan kabobga kelsak, go'shtlari me'yorda pishgan, mazali, tuzlari yaxshi, lekin guruchida men unchalik ta'm sezmadim. Qozonda pishgan kaboblari yaxshi chiqqan, go'shtlarni tuzi balanli qildi menga. Bor boshqa kamchiligi yo'q. Men tuzni me'yorda iste'mol qilaman. Menga balanli qildi ozgina. Boshqa kamchiligi yo'q, menga yoqdi qo'ydi. Asosiy taomlari ham rissa yoqdi. Zo'r chiqdi, torcha noodatiy qilib, stakanlar bilan zo'r tortibdilar. Yoqdi menga ham. Kamchilik topmadim lekin. Boshqacha zo'r chiqibdi. Asosiy taomni yeb ko'rdim. Mazasi yo'qdi. Me'yorida tuzlar. Kamchilik. O'zi ishtirokchi qizlarda ko'pincha buyurtmaga shirinlik pishiramiz deyishadi-da. Ha. Lekin hayron tufaylimi ko'pincha shirinlik yaxshi chiqmaydi. O'sha shirinlikdan baho bal kamroq olishadi. Hozir ko'ramiz mana qoyillatdar kelar. Kelyapsizmi? Oh, xush kelibsizlar. O'zingizga xush vaqt bo'ling. Ayo, yaxshi ko'rinishidan hozir. Bu yevro desert. Bu yevro desert. Merengi pirulet. Merenguvi rulet. Merenguvi rulet. Juda ham yaxshi. Ko'rinishi ajoyib. O'zingizga ham olib kelyapsizmi? Oh, oh, aqlli qizsiz-da o'zingiz. Keling, o'zingiz ham bizning yonimizdan joy oling. Ko'rinishi juda ham ajoyib va ishtaha ochar. Xo'sh, qizlar olinglar. Erimasin shirligimiz. Oling o'zingiz ham. Men o'zimga qulay qilib bu shirligimni shundoq adar olaman. Ana. Haqiqatda mazali. Juda ta'mli bo'ldi. O'zim ham Pokistonda shirinlik bo'yicha o'qiganman. Pokistonda ham o'qiganmisiz? Ha, 3 oylik kursda o'qiganman. Juda ham yaxshi. Karantin sababli, oyijonim bo'sh qolgani sababli zerikmasin deb o'qitdilar 3 oy. Pokistonda o'qidi shirinlikka. Ajoyib. Endi hozirda mana ko'p texnikalarim yo'q. Masalan, hozir o'zi Toshkent kelib yashaganim sababli endi qo'ldan kelguncha mana galim kesib ajoyib shirinlik kutilganda sizdan Pokistoncha shirinlik kutinglaymi, kutmaylimi? Ha, kutinglarga juda ham yaxshi. Qo'ldan kelguncha. Sizga ham shu savolni beraman. Turmushga chiqdingiz mana siz. Adashmasam, yillar davomida o'qigansiz, to'g'rimi? Ha, albatta, universitet darajasida bitirib tugatdim. Ya'ni hayotingizda necha yilini o'qishga bag'ishladingiz? Deyarli shu 7 yoshdan buyog'i bo'lsa, 20 yil. Pasti 20 yil. 6 yoshdan chiqqan yildan beri tinimsiz o'qiyasiz. Juda ham yaxshi, qoyil qoldim. Deylik, turmushga chiqdingiz. O'zimizani, o'zbekona oilaga. Turmush o'rtog'ingiz deyaptilar, "Yo'q, ishlamaysan, uyda o'tirasan." Mana ayolim ishlamaydi deyaptilar. O'shanda xo'jayiningizga qarab, "Xo'p" deysizmi yoki 20 yil davomida o'qiganingizni inobatga olib, "Yo'q, adasi, men ishlay" deb ozgina bo'lsa ham talashasizmi? Endi faqat to'g'ri javob beringlar. O'zimga yarasha men ham orzu umidlarim bor. Albatta, kelajakda shu turmush o'rtog'im bilan birgalikda kelishib, agar ruxsat bersalar, ishlayman. Agar yo'q, ishlamaysiz. Hamma nimalaringizni bularga o'xshab taxt qilib beraman, joy-joyda. Mukammal bo'ladi desalar, endi o'zbekchilik. Albatta. Ma'lum miqdorgacha sabr qilaman. Agarda kundirishga ham harakat qilaman. Juda ham yaxshi, chiroyli. Chunki oyijonim meni shunchalik o'qitdilar. Albatta. Boshqa qildilar. Endi shunga yarasha
oyoqqa turib bir ishni qo'lini javobingizni to'g'rilab ketaman. Albatta 20 yil davomida ota-onangiz baribir ozmi ko'pmi siz uchun mehnat qilishgan va siz chiroyli javob berdingiz. Javobingiz menga juda ham yoqdi. Avvalambor ayol sifatida, rafiqat sifatida men ularni ko'ndirishga harakat qilib ko'raman. Agar ruxsat bersalar ishlayman bo'lmasa, erim er baribir uyda o'tirasan desalar o'tirasiz. Bu shiroligimizga kelsak, juda ham mazali, ajoyib ko'rinishlari, tatlik qirslari menga alo darajada yo'q. Deset zo'r, chiroyli asatkalar ustiga ham shirin chiqqan, kamchiligi yo'q. Shirinliklari ham o'zgacha qilib tortilib, ustidan malinalar bezatilgan, noodatiy shirinlik ekan, menga rosa yoqdi. Kamchilik lekin topmadim shirinlikdan. Yeb ko'rdim, shirinligim juda ham mazali. Bugungi mehmondorchilik uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Taomlar, shirinlik ayniqsa juda ham mazali edi. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Shohidaxon, shuni orada aytib o'tishim kerak. Bugun bitta qizimiz kela olmadilar, bitta ishtirokchi kela olmadilar va ulardan avtomatik tarzda 10 ball sizga o'tdi. Baholash sistemasida 9 ball qo'yaman. 1 ball ayrishimga sabab salatimizda tuzi pastligi uchun. Bugungi mehmondorchilik uchun rahmat aytaman. 10 balli baholash sistemasida bugungi harakatlarni mehmondorchilik navbatiga olib, ma'muladan 1 ball ayrishga qaror qildim. Bugungi mehmondorchilik uchun alohida rahmat. 10 balli baholash sistemasi ma'muliga 10 ball qo'yaman chunki hammasi yoqdi menga. Bitta shu salatda sal ozgincha kamchiligini hisobga olmaganda, qolgan hammasi yoqdi. Mehmondorchilik kutganlari uchun rahmat. Bugungi harakatlarimdan kelib chiqib, mehnatimga 10 ball qo'ygan bo'lardim. Xo'sh, qizlar ertaga kimni g'ali? Mana. Sizmi Shahzoda? Ey xudo, ertaga gapirmas ekansiz-da? Yo'q, qatti. Ko'rasizlar-da, o'tdilar. O'zim uyim atmosferasida rasa. Da, to'chinami? Birinchi kun hayajonlanmadim. Hayajonlanmasin, bab odam o'zini ishtirokchi ko'p qizlarni ko'rganman. Maryam bi, men ertaga qoyilataman, deysha ertasi kuni siz sulayib qolgan hayajon bordi, hayajonlanmayman deysha. To'china? To'china. Demak, ertaga biz sizning xonadoningizda mehmondamiz. Juda ham yaxshi. Yo'q, ertangiga hayajon bor, ozgina. Bab hammada hayajon bo'ladi. Taomlarimni chiroyli va mazali qilib, qizlarga tortiq qilaman. Azizlar, bizni ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Ertaga biz Shahzodaxonning xonadonlarida mehmonda bo'lamiz. Hozircha esa oilangizga tinchlik va xotirjamlik, yaxshi kayfiyat tilagan holda xayrlashamiz. Xayr. Bugungi kunim mazmunli o'tdi, qiziqarli, esda qoladigan kun. Kadr ortida qo'llab-quvvatlab turgan onajonim, qaynonoyijonim, xo'jayinim, dadajonim, hammasi, ovsinim, qaynsingim, hammasiga rahmat aytaman.